Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, yurtimiz iste'molchilari. So'zimning boshida ko'p millionli mamlakatimiz aholisiga, ya'ni iste'molchilariga O'zbekiston Respublikasi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunining qabul qilinganligiga bugun 25 yil bo'lganligini mamnuniyat bilan eslatib o'tmoqchi edim. O'tgan davr mobaynida mazkur qonun ijrosini ta'minlashga qaratilgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining bir qator farmon va qarorlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari va bir qator me'yoriy hujjatlar qabul qilinib, ushbu sohada iste'molchilar huquqlarini himoya qilishning mustahkam tizimi yaratildi. Bularning ichida eng muhimi sifatida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 11 sentyabrdagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilishning huquqiy va institutsional tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilinib, unga ko'ra iste'molchilar huquqlarini himoya qilish sohasida yagona davlat siyosati hamda davlat tashkilotlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi vakolatli davlat organi hisoblangan O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi huzurida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi tashkil etilib, ushbu sohada alohida yangi institut barpo etildi. Endi ruxsatingiz bilan agentlik tomonidan 2021 yilning 1-choragi davomida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish va transport qurilish sohalarida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish sohasida amalga oshirilgan ishlarning ayrimlariga qisqacha to'xtalib o'tmoqchi edim. Birinchi navbatda iste'molchilarning huquqiy himoyasini amalga oshirish aholining iste'molchilik madaniyati, bilimi va huquqiy savodxonligini oshirish ishlariga asosiy e'tibor qaratildi. Jumladan uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish, qurilish va transport sohasida ommaviy axborot vositalari orqali turli mavzularda jami 64 ta, shundan televideniyada 12 ta, radioda 4 ta hamda gazeta va jurnallar orqali 8 ta chiqishlar tashkil etildi. Shuningdek, agentlikning veb sahifasi va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali 40 dan ortiq xuddi shunday chiqishlar, turli maqolalar chop etildi hamda turli ko'rgazmali plakat va broshyuralar tayyorlanib, iste'molchilarga yetkazildi. Ikkinchidan, iste'molchilarning buzilgan huquqlarini tiklashda amaliy yordam berilishini so'rab yozgan murojaatlarni ko'rib chiqilishida tizimli ishlar tashkil etildi. Xususan, 2021 yilning 1-choragi mobaynida birgina uy-joy, kommunal va transport xizmatlari bilan bog'liq masalalar bo'yicha iste'molchilardan jami 4371 ta murojaatlar kelib tushdi. Ushbu murojaatlarning 1599 tasi, ya'ni 36.6% gaz ta'minoti, 1451 tasi, 33.2% elektr ta'minoti, 358 tasi, havo transporti va aviakassalar xizmatlari, 311 tasi ichimlik suvi ta'minoti va qolgan 652 tasi boshqa sohalardagi muammolarni tashkil etadi. Mazkur murojaatlarni 3631 tasi, ya'ni 83% hal etilishi natijasida mamlakatimizdagi 124 ming ta iste'molchilarning huquqlari tinglanib, mazkur murojaatlarning 3631 tasi, ya'ni 83% hal etilishi natijasida mamlakatimizdagi 124 ming iste'molchilarning huquqlari tiklanib, aynan kelib tushgan murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida ular foydasiga jami 2,5 milliard so'mga yaqin mablag'lar qayta hisob-kitob qilishga erishildi. Misol uchun, o'tgan davr mobaynida turli sabablarga ko'ra aviachiptalardan foydalana olmaganligi sababli ushbu aviachipta pulini qaytarib olishdagi muammolar bo'yicha 358 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ushbu murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida 130 ta fuqarolarga 291 million so'mlik aviachipta pullari qaytarib berilishi ta'minlandi. Qolgan 228 ta aviachiptalar bo'yicha 1 yildan 3 yilgacha bo'lgan davrda ushbu aviakompaniyalarning xohlagan yo'nalishi bo'yicha avval sotib olingan aviachipta narxiga nisbatan iste'molchi foydasiga 5 va 15%gacha bo'lgan bonus qo'llagan holda foydalanish huquqini beruvchi voucherlar rasmiylashtirib berilishiga erishildi. Shuningdek, qish davrida issiqlik ta'minoti xizmatlari ham muhimligicha qolmoqda. O'tgan oylarda havo haroratining keskin pasayib ketishi oqibatida aholiga yetkazib berilayotgan issiqlik ta'minoti tizimida ham bir qator muammolar vujudga kelishiga sabab bo'ldi. Toshkent shahrida o'tkazilgan o'rganishlar davomida
poytaxt shahrining 4 tumanlarida, ya'ni Olmazor, Chilonzor, Shayxontohur va Uchtepa tumanlarida issiqlik ta'minotida amaldagi standart talablarga darajasida yetkazib berilmaganlik holatlari aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan agentlik tomonidan Toshkent suv quvvati korxonasiga nisbatan tegishli tartibda ish qo'zg'atilib, 2020 yil noyabr, dekabr va 2021 yilning yanvar oylari uchun jami 85272 ta abonentlarga 10 milliard 600 million so'mdan ortiq mablag'lar qayta hisob-kitob qilib berildi. Yana bir muhim masala bu tabiiy gaz ta'minotidagi muammolar hisoblanadi. Ma'lumki, tabiiy gaz yetkazib berish qiyin bo'lgan ayrim hududlar aholisi bosqichma-bosqich tabiiy gazdan uzilib, suyultirilgan gazga moslashtirish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. O'rganishlar natijasida tabiiy gaz ta'minotidagi uzilgan ayrim hududlarda fuqarolarning tabiiy gaz uchun oldindan to'lovlari hisobiga 534 ming iste'molchilarning qariyb 24 milliard so'm haqdorliklari mavjudligi qayd etildi. Ushbu holatlar bo'yicha agentlik tomonidan hudud gaz aksiyadorlik jamiyatiga nisbatan tegishli tartibda ish qo'zg'atilib, bugungi kunda ushbu mablag'larni iste'molchilar hisobiga qaytarish choralari ko'rilmoqda. Shu bilan birga aholiga ichimlik suvi yetkazib berish xizmatlari sifati va ushbu xizmatlar uchun haqlarni to'g'ri undirilish masalasida ham bir qator muammolar vujudga kelmoqda. Bugungi kunda o'tkazilgan tahlillar natijasida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Qashqadaryo, Sirdaryo, Toshkent va Farg'ona viloyatlarida iste'molchilardan ortiqcha olingan 17.6 milliard so'm mablag'lar aniqlanib, bugungi kunda ushbu mablag'larning 5.1 milliardi iste'molchilar foydasiga qayta hisob-kitob qilishiga erishildi. Qolgan hududlar bo'yicha ham ushbu yo'nalishda tahlillar davom ettirilib, ortiqcha olingan mablag'larni aniqlash va aholiga qaytarish choralari ko'rilmoqda. Agentlik tomonidan kelib tushgan murojaatlar, shuningdek agentlik tashabbusi bilan o'tkazilgan tahlillar natijasida aniqlangan kamchilik va muammolarni bartaraf etish bo'yicha takliflar ishlab chiqarib, jami 12 ta xatlari orqali O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati, Vazirlar Mahkamasi, Energetika Vazirligi, Transport Vazirligi hamda Qurilish Vazirliklariga yuborildi. E'tiboringiz uchun rahmat.